Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Rossiya qora ro'yxatni e'lon qildi. Diqqat, Ukrainaga yordam kuchlari keldi. Usmonov va Abramovich Britaniyaning eng boy odamlari reytingidan chiqib ketishdi. Maymunchechak infeksiyasi aniqlangan mamlakatlar soni yaxshigina ko'paydi. Putin Rossiyasi Mariupolni ishg'ol qildi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Podmoskovye shaharlarida yashaydigan, ishlab yuradigan yurtdoshlarimizga registratsiya, prodleniya, ekzamen, shunga o'xshash dokumentlar kerak bo'lsa, menga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men ismim Dilmurod. Telefon nomerimni qoldirib qo'yaman. 8900 26 044 11 11. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xizmatingizga tayyormiz. Maymunchechak infeksiyasi aniqlangan mamlakatlar soni yaxshigina ko'paydi. Maymunchechak infeksiyasining birinchi holatlari Isroil va Shvetsiyariyada tasdiqlangan. Kasallik aniqlangan mamlakatlar soni esa 14 taga ham yetishga ulgurdi. Ikkala mamlakatda ham birinchi bo'lib kasallanganlar yaqinda chet eldan kelgan odamlarda aniqlangan. Isroil bir necha infeksiya holatlarini tekshirmoqda. Maymunchechak ko'pincha Markaziy va G'arbiy Afrikada uchramoqda. Ushbu hududdan tashqarida uning patogenini ko'pincha u yerda bo'lgan odamlar va hayvonlarda aniqlangan bo'lishi mumkin. Ushbu haftada esa kasallik avj olgan hududlar AQSh, Kanada, Ispaniya, Portugaliya, Buyuk Britaniya, Fransiya, Italiya, Shvetsiya va Avstraliyani tashkil qilmoqda. Dunyo bo'ylab 80 ga yaqin tasdiqlangan infeksiya holatlari haqida xabar berilgan. Ammo Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti maymunchechak kasalligiga shubha qilingan yana 50 bemor haqida ular aniqlangan mamlakatlar nomini aytmasdan ma'lumot bermoqda. Tashkilot bu holatlar soni ortishidan ogohlantirmoqda. Olimlar bunday epidemiyalarni kutishmagan, ammo maymunchechak odamdan odamga osonlikcha yuqmaydi. Britaniya sog'liqni saqlash xizmati ma'lumotlariga ko'ra, kasallik odatda yengil bo'lib, aksariyat odamlar bir necha hafta ichida tuzalib ketishadi. Biz har kuni yangi holatlarni topmoqdamiz, dedi yakshanba kuni Britaniya hukumatining bosh tibbiy maslahatchisi doktor Susan Hopkins. Uning so'zlariga ko'ra, maymunchechak uchun maxsus vaksinalar yo'q bo'lsa-da, bir necha mamlakatlar chechakka qarshi vaksinalarni zaxiralamoqda. Bu infeksiyaning oldini olishda taxminan 85% samarali, chunki ikkala virus bir-biriga o'xshash. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti juma kuni kasallikning so'nggi avjlarini g'ayrioddiy deb atadi, chunki ular kasallik xos bo'lmagan mamlakatlarda qayd etilgan. Ushbu kutilmagan avj nima uchun hozir sodir bo'layotgani hali aniq emas. Virusning qandaydir tarzda mutatsiyaga uchragan versiyasi mavjud. Garchi hozircha bu yangi variant ekanligi haqida oz dalillar mavjud bo'lsa ham. Maymunchechak o'tmishdagiga qaraganda tezroq tarqalishi mumkin, chunki chechakka qarshi vaksinalar hozirda keng qo'llanilmaydi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Yevropa mintaqaviy direktori Hans Klugening so'zlariga ko'ra, yoz oylarida virus tarqalishi tezlashishi mumkin, chunki bu vaqtda odamlar tez-tez yig'ilishadi. U virus Yevropadan tashqarida allaqachon tarqalib ketganiga e'tibor qaratdi. Avstraliyadan Britaniyaga tashrif buyurgan bir kishi uni yuqtirgani tasdiqlandi. AQShning Massachusetts shtati ma'lumotlariga ko'ra, yaqinda Kanadaga tashrif buyurgan odamda ham virus aniqlandi. Kanadaning o'zida Quebec shtatida ikkita holat qayd etilgan. Diqqat, Ukrainaga yordam kuchlari keldi. Portugaliya Ukrainaga 250 million yevrogacha moliyaviy yordam beradi. Zelenskiy Ukraina qo'shinlari sonini ma'lum qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakatdagi qo'shinlar soni 700 ming kishi ekanligini aytdi. Uning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda RIA Novosti. Bizga 250 ming yoki 260 ming emas, balki 120 ming jangchi armiya kerak, dedi Ukraina rahbari. 2022 yil boshida Zelenskiy armiya sonini oshirish to'g'risidagi farmonni imzolagan edi. Mana, kurashayotgan 700 ming kishining mehnati natijasini ko'ryapsiz, deya xulosa qiladi Ukraina rahbari. Avvalroq Zelenskiy Ukraina armiyasining Rossiya hududida harbiy amaliyotlar o'tkazishini rad etgan edi. Harbiy amaliyotlar hozirda faqat Ukraina chegaralarida olib borilmoqda va Rossiyaga tarqalmagan Ukraina armiyasi Rossiya hududida harbiy amaliyotlar olib bormaydi, deya xulosa qiladi prezident. Usmonov va Abramovich Britaniyaning eng boy odamlari reytingidan chiqib ketishdi. The Times nashriyoti tuzgan Buyuk Britaniyaning eng boy odamlari ro'yxatida Roman Abramovich 8-chi o'rindan 28-chi o'ringa tushib ketdi. Uning boyligi deyarli 2 barobarga kamaygan. Alisher Usmonov ro'yxatda 6 pog'onaga pastlab 11-chi o'rindan joy oldi. Putin Rossiyasi Mariupolni ishg'ol qildi. Rossiya Mudofaa vazirligi 21 mayga o'tar kechasi Azovstal zavodi hududini himoya qilib kelayotgan Ukraina harbiylarining barchasi u yerni tark etganini ma'lum qildi. Sergey Shoygu Vladimir Putinga Mariupol shahri va kombinati to'liq ozod etilgani haqida hisobot berdi.
Ukraina hukumati kombinat rossiyalik harbiylarga topshirilgani borasida rasmiy izoh bermagan. Prezident Vladimir Zelenskiy Ukraina Azovstal kombinatidan olib chiqilgan ukrainalik askarlarni rossiyalik harbiy asirlarga aylantirishga tayyorligini ma'lum qilgan. Jasadi jarlikdan topilgan fuqaro bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berildi. Avvalroq Qashqadaryoda joriy yil 2-may kuni uydan chiqib ketib qaytib kelmagan fuqaroning jasadi jarlikdan topilgani haqida xabar bergandik. Ushbu holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasining matbuot xizmati qo'shimcha ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, joriy yilning 2-aprel kuni ZI Jarqo'rg'on tumanidan Angor tumanida yashovchi fuqarolar JB va JK bilan birga chorva mollarini Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanining Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumaniga tutash tog'lariga boqish uchun yo'lga chiqib ketgan. Joriy yilning 2-may kuni esa Qamashi tumani Davlat o'rmon xo'jaligi 13-kvartal Qaloq Qo'ton uchastka hududida bedarak yo'qolgan. Olib borilgan qidiruv tadbirlari davomida joriy yilning 20-may kuni Qamashi tumani Davlat o'rmon xo'jaligining 13-kvartaldagi Qaloq Qo'ton nomli yer maydoni hududidagi taxminan 100-120 metr chuqurlikdagi jarlik tubidan bedarak yo'qolgan fuqaro zayining jasadi topilib olib chiqilgan. Mazkur holat yuzasidan Qamashi tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Rossiya qora ro'yxatni e'lon qildi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi mamlakat hududiga kirish taqiqlangan 963 nafar Amerika fuqarolari ro'yxatini e'lon qildi. Ular orasida Jo Bayden, Kamala Harris va boshqalar bor. To'liq ro'yxat TIV saytida keltirilgan. Qo'shma Shtatlar tomonidan doimiy ravishda qo'llanilayotgan sanksiyalarga va bizning fuqarolarni stop ro'yxatga kiritish uchun jo'natilayotgan so'rovlar munosabati bilan Tashqi ishlar vazirligi Rossiyaga kirishi doimiy ravishda taqiqlangan Amerika fuqarolari ro'yxatini e'lon qildi, deyiladi vazirlik xabarida. Shu bilan birga Rossiya Tashqi ishlar vazirligi ushbu cheklovlar faqatgina javob chorasi ekanini hamda ular oddiy amerikaliklarga qarshi qaratilmaganini alohida ta'kidlab o'tgan. Bayonotda aytilishiga ko'ra, Rossiyaga qarshi sanksiyalar faqat butun dunyoda qandaydir qoidalarga asoslangan, neokolonial tizim o'rnatishga urinayotgan AQSh boshqaruv sinfiga qarshi qaratilgan va ularni yangi geosiyosiy voqelikni tan olishga va o'z xalqini o'zgartirishga undashni maqsad qilgan. Rossiya qarama-qarshiliklarga intilmaydi va o'zaro hurmatga asoslangan halol muloqot uchun har doim ochiq. Biz doimo Amerika xalqiga hurmat bilan munosabat bildirganmiz. Rusfobiya qo'zg'atishga urinayotgan AQSh rasmiylari va ularga xizmat qilayotganlar esa ushbu qora ro'yxatga kiritilgan, deyiladi TIV bayonotida. Ajabo, Rossiya 5 nafar o'lgan amerikalikni ham sanksiyalar ro'yxatiga kiritdi. Rossiya kamida 5 nafar vafot etgan AQSh fuqarosini qora ro'yxatga kiritdi. Ular uchun Rossiyaga kirish bir umrga taqiqlandi. Buni Rossiya Tashqi ishlar vazirligi e'lon qilgan ro'yxat tasdiqlaydi. Shunisi e'tiborliki, Rossiya rasmiylari ularning o'limidan xabardor, ammo sanksiyalar rejimini saqlab qolish zarur deb hisoblaydi. Sanksiyalangan 963 nafar amerikalik orasida 5 kishi o'lgan deb belgilangan va o'lim sanasi ham yozib qo'yilgan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining rasmiy bayonotida aytilishicha, ularga nisbatan doimiy asosda Rossiyaga kirishga taqiq qo'yilgan. Xususan, sobiq senator Jon Makkeyn 2018 yilda vafot etgan. Sobiq kongressmen Elsi Gastings 2021 yilda vafot etgan. Joriy yil boshida vafot etgan Markaziy razvedka boshqarmasi direktorining sobiq birinchi o'rinbosari Melis Drisko. Sobiq sudya Steven O'Neillu. Sobiq amerikalik harbiy Jermin Svitski mamlakatga kirish taqiqlangan. Avvalroq Tashqi ishlar vazirligi saytida Rossiya Federatsiyasi doimiy asosda sayohat qilish taqiqlangan Amerika fuqarolarining ro'yxati e'lon qilingandi. Unga AQSh prezidenti Jo Bayden, prezidentning o'g'li Hunter Bayden, AQSh davlat kotibi Antoni Blinken, taniqli aktyor Morgan Freeman va Facebook asoschisi Mark Zuckerberg ham kiritilgan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi bayonotida aytilishicha, bular AQSh tomonidan doimiy ravishda joriy etilayotgan Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qarshi javob choralaridir.